Alcança, no chão. Судья, крутись! Эй, шлем, зайба! Тут здорово! Он чап! Торти! Торти, охрыгече, торти! Торти, охрыгече! Oxirgacha. Судья!
Davay, davay, davay. Davay. Assalomu alaykum. Xudo xolasa mana bugungi kunda mana yutuqlar bilan hammamiz hamma bolalar yutdi. Xudo xolasa ertaga nasib bo'lsa onamni tug'ilgan kunlari bu yutug'imni onamga atadim. Rahmat hammalarga, yaqinlarimga hammaga rahmat. Trenerim Tiyan Sattarovga alohida rahmat. Shukrlarga yetkizdilar, qolganlarni ham birgalikda yaqinlar bilan ko'raylik. Rahmat hammaga. Chotki. Boringlarga shukr.